Assalomu alaykum aziz talabalar. Men o'zbek tili va adabiyotini o'qitish fakulteti amaliy tilshunoslik va lingvodidaktika kafedrasi o'qituvchisi Musulmonova Kamola Husniddin qizi bo'laman. Sizlar bilan birgalikda o'zbek tili tarixi fani bo'yicha amaliy mashg'ulotlarni olib boramiz. Fan haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsam. Fanga ajratilgan soatlar taqsimoti quyidagicha: umumiy o'quv soati 140 soat, ma'ruza mashg'ulotlar 36 soat, amaliy mashg'ulotlar 104 soat va mustaqil ta'lim mashg'ulotlar 111 soatni tashkil etadi. Fan haqida: o'zbek tilining tarixiy grammatikasi o'zbek tili tarixi fanining bir tarmog'idir. Ma'lumki, til tarixi o'zbek tili fonetik sistemasining, grammatik qurilishi va leksikasining tarixidir. O'zbek tili tarixi o'zaro bog'liq bo'lgan ikki mustaqil tarmoqni o'z ichiga oladi. Bu tarmoqlar o'zbek tilining tarixiy grammatikasi va adabiy tili tarixidir. Bu ikki predmet ichki bir-biriga bog'liq bo'lishiga qaramasdan, ularning o'rganish usullari, tekshirish obyekti bir-biridan farq qiladi. Dars davomida bu haqda yanada batafsil to'xtalib o'tamiz. Tarixiy grammatika tilning fonetik sistemasi taraqqiyotini, grammatik strukturasining rivojlanishini o'rganadi. Lekin til hodisalarining ijtimoiy hodisalar bilan bo'lgan munosabatini, uslublar taraqqiyoti va ularning turli ko'rinishlari, tilning normasi kabi masalalar uning tekshirish obyekti emas. Bular bilan esa adabiy til tarixi shug'ullanadi. Amaliy mashg'ulotni amalga oshirish davomida muammoli ta'lim, taqdimot, guruhli va individual loyihalardan foydalanamiz. Fanning maqsad va vazifalari. Ushbu fanni o'qitishdan maqsad o'zbek tilining tarixiy ildizlari, shakllanish va rivojlanish bosqichlari, turli davrlarda til sathlarida bo'lgan o'zgarishlar, ularning sabab va oqibatlari haqida ma'lumot berish kabilardan iborat. Vazifalar esa tarixiy taraqqiyot davomida o'zbek tilining holatini tadqiq etish, turli davrlarda yaratilgan asarlar va ularning til xususiyatlarini o'rganish, bugungi davr bilan tarixiy taraqqiyotni solishtirish asnosida talabalarda o'zbek tili tarixi bo'yicha ko'nikma va malakalarni shakllantirishdan iborat. Ushbu o'quv kursi ma'ruza mashg'ulotlari amaliy, mustaqil ta'lim mavzulardan iborat bo'lib, ularning har birida mavzuga doir savol va topshiriqlar, testlar, adabiyotlar ro'yxati, internet havolalari ilova qilinadi. Aziz talabalar, ushbu fan orqali siz bilim, amaliy ko'nikma, tajriba kabilarga ega bo'lasiz. Umid qilamizki, o'zbek tili tarixi fanini chuqur egallash asnosida siz vatanimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'sha oladigan kadr bo'lib yetishasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.